Xorazmdan, Urganchdan. Xorazm, Urganch o'zidan. Spark avtomobili muborak bo'lsin. Yaxshi kunlarga mining. Hammani endi sevayim. Deganda o'zim haydayman deb. Ishlaringizni rivojini bersin. Allohim hammani yutishina sababchi bo'lsin. Niyatlarimizni ro'yobini bersin. Amin, Allohim. Amin. Salomat bo'ling. Onajon, sog' bo'ling. Xo'p bo'ladi. Assalomu alaykum, yurtdoshlar, yaxshimisizlar, omon yuribmisizlar, hormanglar. Kayfiyatlar zo'rmi? Biz yana, xudo xohlasa, Sherzodbek dunyosida o'yinida o'ynab, Spark avtomobili yutdik. O'zim Urganchdanman. Birinchi urinishda bir biletdan chiqdi. Sizlar ham taklif etaman. O'ynanglar, utinglar. Ishonsa bo'ladi. O'zlari chap berdilar, o'zlari taqdim etdilar. Yana biz Urganchda qabul qilib oldik. Katta rahmat. O'zimni og'am, shaxsiy o'zim родной og'am o'ynab utdi. O'zi kelolmagan sababli o'zim keldim. Shu narsani qabul qilib olaman. Sizlarni taklif etaman. Yana главный prizlar qo'yilgan ekan. Xudo xohlasa, ular ham harakat qilamiz. Bizlar chiqmasa, sizlar chiqadi. Baxt va omad. Milliy shou zo'r.